Ushbu ko'rsatuvda fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ibratli hayot yo'li haqida hikoya qiluvchi suhbatlar berib boriladi. Suhbatlarda Shayx hazratlariga zamondosh bo'lgan zabardast ulamolar, u zotning oila a'zolari, shogirdlari va muxlislarining xotiralari bilan tanishib borasiz. Zayniddin domla Eshonqulov, Zayniddin Sadriddin o'g'li 1976-yilda Samarqand viloyati Urgut tumanida tug'ilgan. 1998-yilda Toshkent Islom institutini, 2005-yilda Samarqand davlat universitetini tamomlagan. 2018-20-yillarda Samarqand davlat universiteti magistraturasida o'qigan. Zayniddin domla O'zbekiston musulmonlari idorasining xalqaro aloqalar bo'limida, masjidlar va fatvo bo'limida ishlab, so'ng idoraning taftish hay'atiga raislik qilgan hamda Samarqand viloyati bosh imom xatibi, Vaqf xayriya jamoat fondi Samarqand filiali rahbari lavozimlarida ishlagan. Shuningdek, Toshkent shahridagi Hofiz Ko'haki, Imom Buxoriy jome masjidlari hamda Samarqand viloyati Payariq tumanidagi Imom Buxoriy masjidida imom xatib bo'lgan. Hozirda O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari lavozimida faoliyat olib bormoqda. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni ilk bor tanishimiz, biz hali maktab o'quvchisi edik, yosh bola edik. O'sha televideniya orqali ma'rifat degan ko'rsatuv bo'lardi-ku. Ana shu ko'rsatuvni u kishi o'zi bosh bo'lib olib borardilar. O'shanda bizni uydagilarimiz, ya'ni o'sha otamiz, onamiz, bog'larimiz rahmatlilar ataylab shu ko'rsatuvni ko'rishardi-da, qoldirmasdan. Adashmasam u har hafta payshanba kuni efirga uzatilardi. O'sha o'zimizning milliyligimizga xos bo'lgan o'tirib, xontaxta atrofida sallalarni kiyib ulamolar shunga birinchi men o'sha Shayx Muhammad Sodiq Muhammad hazratlarini o'sha ko'rsatuvdan taniganman. Bundan keyin albatta o'sha intervyularidan, u kishini maqolalaridan, o'sha Sharq yulduzimida nima edi, ilgari bir chiqardi-yu. Bir nashrlardan o'qib taniganmiz, eshitganmiz. Endi bevosita o'zlarini ko'rganim 2000-yillarda men Toshkent shahridagi, ya'ni Olmazor tumani oldingi Sobir Rahimov tumanidagi Hofiz Ko'haki jome masjidida imom xatib bo'lib xizmat qilardim. Ana shu joyda imom xatib bo'lib xizmat qilganimizda u kichkinagina bir masjid edi. Mahalla masjidiga o'xshagan bir masjid edi. Hozir alhamdulillah u kengayib juda bir haybatli masjid bo'lib ketdi, jamoati ham ko'p. Ana hazratimizni o'sha 2000-yillar O'zbekistonga kelib yana masjidlarga chiqishni boshlaganlarida biz borib taklif qilganmiz-da, havas qilib. Boshqa masjidlarga borayotganlarni eshitib, ko'rib, shunda bir taklif qilsak kelarmikinlar degan ming bir mulohaza bilan borganmiz. 2000-yillar bo'ladigan bo'lsa, endi men o'sha endi 24 yoshar bir imom xatib edim, kichkinaroq bir masjidda. Borib taklif borganimizda hazrat alohida o'zlari ehtirom ko'rsatib qabul qilganlar. Va bunchalik darajada deb o'ylamagan edim. Yoshgina bir imom bo'lishimizga qaramasdan hazratimiz alohida ehtirom ko'rsatib, taklif qilib qabul qilganlar. O'sha o'zlarining xonadonlaridagi qabul qiladigan xonalarida bizlarni taklif qilib, olib kirib, o'tkazdirib, ancha suhbatlashib, albatta men o'zim bormaganman, o'sha mahalladagi ba'zi bir hoji otalar bilan birga borgan edim. O'sha hoji otalardan shu mahalladagilarni so'rab, o'sha tanigan, bilganlarini bir eslashib, aytdilarki, albatta boramiz. Bu taklif bo'larkan, albatta bir vaqtimizni ajratib, fursatni ajratib boramiz deganlar. Shunda o'sha zahoti yo'q, o'zi vaqtini belgilaganlar. Va shu belgilagan vaqtlarda masjidimiz kichkina bo'lishiga qaramasdan, ixcham bo'lishiga qaramasdan, jamoati ham kamroq bo'lishiga qaramasdan kelganlar. Va shu joyda endi Ramazon oyi edi u. Ramazon oyi xatmi Qur'on davomida juda bir chiroyli suhbatlarni qilib berganlar. Va mana shu narsa an'anaga aylanib ketdi. Har yili o'sha boradigan masjidlar qatoriga qo'shib qo'yadigan bo'ldilar. Ana shu damlardan bevosita o'zlarining suhbatlarida bo'lib, o'sha kishini bevosita taniganimiz shu 2000-yillardan bo'lgan. Lekin unga qadar ham hazratni
ilmiy ijodiy yo'llardan xabarimiz bor edi. U kishini asarlaridan, kitoblaridan, ta'lif etgan o'sha adabiyotlardan foydalanardik. Shu 2000-yillar bevosita muloqotda bo'lgan bo'lsak, o'sha paytda bilasiz, xalqimizga ham dinimizga bo'lgan ehtiyoj juda ham yuqori edi-da. Endi o'sha sof diniy ta'limotlar berilayotgan bir damlarda juda ko'p savollar yozib berishardi, so'rashardi. Biz uni qog'ozlarga yozib tayyorlab qo'yardik kelishlariga va kelganlarda shu savollarni o'qib turardim. U kishi har bir savolga erinmasdan mukammal tarzda javob berib ketardilar. Shaxsiy masalalarda muloqotlarimiz bo'lmagan, lekin shunaqa bir savollar paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, shu qabul kunlariga borib o'sha savollarimizga yetarlicha bir javoblarni olib kelardik. Keyin ayrim bir tadbirlarga taklif qilishlikka borardik. Chunki bizni faoliyatimiz O'zbekiston musulmonlari idorasi xalqaro aloqalar bo'limida ham faoliyatimiz bor edi. Ham masjid imom xatibligimiz bor edi, ham faoliyatimiz bor edi. Diniy idoramizda bo'ladigan tadbirlarda ham hazrat tashrif qilardilar. O'sha tashriflarda ham xizmatlarda bo'lardik, ularning suhbatlaridan bahramand bo'lardik. Endi hazratimizni fazilatlari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, u kishining juda fazilatlari ko'p. Alhamdulillahga shu payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu vassalamning sunnatlariga munosib hayot kechirdilar desak ham xato qilmagan bo'lamiz. Alloh taolo shunaqa bir barakotli hayot nasib qilar ekanda ba'zi bir bandalariga. Aytaylik, mana Imom Buxoriy hazratlarini 810-yil tug'ilib 870-u kishi 60 yil milodiy sana bilan umr ko'rgan bo'lsalar, hozirgi ba'zi olimlar aytadiki, Imom Buxoriy hazratlarini qilgan mehnatlarini, u kishini qoldirgan meroslariday bir ilmiy ish qilish uchun hozirgi mana shu tezlik, hozirgi texnika, texnologiya, kompyuter, internet, o'sha vositalarni hammasini hisobga olganda ham 200 nafar olim 200 yil mehnat qilish kerak degan xulosalarni beradi. Maşalloh, bu bor haqiqat ekan. Endi Imom Buxoriy hazratlari, bu Iso at-Termiziy hazratlari, bular 1200 yil, 1250 yil oldin o'tgan bo'lsalar-da, lekin ulardan qolgan asarlar hozirgi kunda 20 ta asar qolganliklari, o'sha asarlarni ham hammasi bizning davrimizgacha yetib kelmaganligi aytiladi-da. Ammo lekin hozir shayximizni qoldirgan asarlarini bunday olib qaraydigan bo'lsangiz, hozirgi kunda jamiyat, insoniyat foydalanadigan asarlarning o'zi 120 dan oshgan. To'g'rimi? Ularni yana tayyorlab ketganlarini tomlar bilan hisoblaydigan bo'lsangiz 200 dan ziyod asarlari qolganda hozirgi kunda. Va mana shu asarlari ham bugun bir necha tillarda chop etilib tarqatilyapti. Yana bir narsaga men qoyil qolamanki, mana shu ustozga Alloh taolo shunaqa bir Imom Buxoriylar kabi, Imom Iso at-Termiziylar kabi barakali hayot nasib qildi desak ham menimcha xato bo'lmaydi. Chunki bu kishi mana bizni zamonimizdagi asr ulamosi degan sharafga muyassar bo'lgan ulamolardan-da. O'sha zotlarni ko'rganimiz, ular bilan ozgina bo'lsa-da ham suhbat bo'lganimiz ham bu ham bizning bir baxtimiz. Mana o'sha zotdan qolgan meroslar hozirgi kunga qadar dolzarbligini yo'qotgan yo'q. Va bundan keyin bu kunlar o'tgani sari, aytaylik o'sha yillar o'tgani sari bu yanada o'zini qiymatini yanada ziyoda qilaveradi. Chunki ilm shunaqa narsada. Bu hazratimizni barakali umr kechirganliklari, aytaylik mana shu zamonda hozir ham 60, 65, 70 yil yashagan odamlarni bilamiz-ku. Ular ham shuncha umr ko'rgan. Lekin mana shu Alloh bergan 70 yillik umrlari davomida kimlardir bir foydalanadigan kichkinagina bir yaxshi ishga ham ulgurmay o'tib ketganlarini bilamiz-da. Ammo bu zotlarga, ustozlarimizga Alloh subhanahu va taolo o'zlariga xos bir umrni bergan bo'lsa-da, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamning yoshlari qadar 63 yil hayot kechirgan bo'lsalarda, shunaqa bir barakali hayot kechirdilar-u, bilasizmi, o'sha oldinni ko'ra bilganlar bu zotlar. Oldinni ko'ra bilganlar. Mana hozirgi o'sha audio,
tayyorlab ketgan meroslari audio ko'rinishdagi yoki video ko'rinishdagi har bir kitoblarini, aksariyat kitoblarini o'zlari shunga vaqt topib, shunga bir ko'shish qilib, harakat qilib yozib qoldirib ketganliklari. Mana bugun shunaqa davrga keldikki biz hozir. Hozir bizning yoshlarimiz o'qishdan ko'ra ko'proq ko'rishga intilyaptilar yoki shu orqali foydalanyaptilar yoki eshitish orqali hozir ilm tarqalyapti-da. O'qishdan ko'ra ko'proq shu narsa ommabop bo'lib qoldi. Bu zotlarni qarangki, bundan 20 yil muqaddam, 15 yil muqaddam mana shu narsani taraddudni qilib ketishganda, vaqt topib o'shalarni o'zlari o'qib berganlari. Bo'lmasam boshqa odam bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, mana endi kitobni tarjima qildik, bu yoqni o'zlaring ko'raveringlar deyish mumkin edi. Ammo yo'q. Shunga vaqt topib, shunga jur'at qilib, harakat qilib, ko'shish qilib, mana bugungi kunimizning talabi. Bu nafaqat bugungi kunimiz talabi, balki oldindagi o'sha necha 100 yillik talabni ham talabga javob beradigan darajada shunaqa bir ilmiy salohiyatni tayyorlab ketganliklariga tasannolar aytasizda. Alloh taolo o'zi shunaqa bandalarni chiqarib qo'yarki, o'sha bandalari orqali o'zining ilmi irfonni yetkazar ekanda. Payg'ambar alayhisolatu vassalamning bir hadislari men ko'p yodimga tushadi, shu hazratimizni eslaganimda. Al-ilmu izzud dunya va sharaful axirah. Ilm dunyo izzati va oxirat sharafidir. Aynan mana shu narsani men shayximizning hayotlarida ko'raman-da. U kishi mana shu ilmga bag'ishladilar butun umrlarini va tinimsiz ravishda o'rganib, o'qib, natijada alal oqibat mana shu O'zbekistonimiz, nafaqat O'zbekistonimiz, bugun O'zbekistonni tanigan har qanday inson shayximiz taniydi va u kishini ilmlaridan foydalanyapti. O'zining shaxsiy hayotida foydalanyapti. Aytaylik, u kishi turmush tarzida foydalanyapti. Va Alloh subhanahu va taolo u kishiga shunaqa mana shu dunyoni o'zida shunaqa bir sharaf nasib etdiki, hazratimizni bir ko'rib qo'llarini ushlasam deganlar qancha bo'ldi-ku. Bir o'zlarini hayotiy damlarini ko'rganimda qaniydi deganlar bor edi. Va Alloh oxiratlarini obod qilsin. Albatta u kishini oxiratlariga hozir har kuni millionlab aytaylik savoblar borib turgani bu muqarrar, chunki yetarli darajada sadaqa-i joriya qoldirib ketganlar. Endi yana bitta narsani aytib o'tib ketay. Mana uni o'zimni shaxsiy bir mulohazam, fikrimdan kelib chiqib aytishim mumkinki, bugun maktab o'quvchisidan tortib, maktabgacha ta'limdan tortib, undan keyin o'sha oliy dargohlar, o'zini xizmat faoliyati, ilmiy yo'nalishida hazratimizga qarab namuna ibrat olishi mumkin bugun yoshlarimiz. U kishini hayotlarini sharhlab, hayotlarini aytaylik o'sha bayon qilgan kitob chiqdi-ku, islomga bag'ishlangan umr. Yoki o'sha Muhammadga sodiq Muhammad sodiq. Ana shunaqa kitoblar ko'p bo'lish kerak. Ko'proq bo'lish kerak. Hazratimizga o'xshagan ulamolarimizni, bizni vatandoshlarimizni, yaqin tariximizni, hayotlarini biz ko'proq bugun shunaqa kitoblar, audio kitoblar, mana filmlar qilindi, u ham yaxshi. Mana shu narsalarni ko'paytiradigan bo'lsak, shunga qarab yoshlarimiz o'zlariga namuna olishlari mumkin ekanda. To'g'ri, uzoq tarix ham yaxshi. Ammo mana shu zamonimizga yaqin zotlarni, ibratli hayotlarini biz ko'proq tarqatadigan bo'lsak, u bizga yaqin bo'ladi. Ya'ni qabul qilishimiz osonroq bo'lar ekanda. Chunki maktab, hozirgi kundagi o'sha o'rta maktablar ham hazratlar o'qigan maktabga yaqinda. Ko'rinishi, aytaylik o'shani bir tizimi yoki o'sha o'quvchilik damlarini olib qaraydigan bo'lsangiz, maktab darslarini ham yaxshi o'qiganlarda. Maktabdagi hamma fanlar bo'yicha ham a'lo baholarda o'qiganlarda. O'sha doimo o'zlari bilan birga kitoblarni olib yurganliklari. Qaysi fan bo'lmasin, u tarix bo'lsin, ona tili adabiyot bo'ladigan bo'lsin yoki chet tili bo'ladigan bo'lsin, matematika bo'lsin, biografiya bo'lsin, geometriya bo'lsin, hammasida yaxshi o'zlashtirib eng oliy baholarda o'qiganlarda. Demak, maktab ta'limi bu poydevor ekanda. Poydevor. Bu haqiqatni men hazratning hayotlarida ham ko'rganman.
va boshqa yana ba'zi bir ulamolarni hayotda ham mana shu narsaga man amin bo'lganmanki, ota-onalari ana shu maktab ta'limini yaxshi e'tibor qaratib o'qitganlarni keyin diniy ilm bo'ladimi, ma'rifiy ilm bo'ladimi, xorijiy tillar bo'ladimi, o'zlashtirib ketishi oson bo'lar ekan. Mana shu narsani biz Hazratimiz hayotlarida ko'ramiz. Ana maktablarda oliy baholar bilan tugatganlardan keyin ham o'sha oliy dargohlardagi ta'limlari, uni ham o'zlashtirib, ta'lim muassasasining darslaridan tashqari yana qo'shimcha ravishda, qo'shimcha darslar bilan mashg'ul bo'lganliklari, har bir lahzalarni g'animat bilib, undan unumli foydalanganliklari natijasida bu kishi mana shunday bir ulug' olim, fozil, mufassir, muhaddis, asr olimi darajasiga erishdi-da. Bo'lban bu o'zbek millatining yana bir iftixori bo'ldi bu zot. Ana shu o'tgan ajdodlarimiz kabi bu kishi ham shunaqa bir salohiyatga ega bo'lib, bizning millatimizning iftixori bo'ldi desak, bu ham noto'g'ri bo'lmaydi. Yana Hazratimizning hayotlaridan bizni oladigan ibratimiz, u kishi o'ta shu mo'tadillikni bilardilar. Xoyrul umuri awsatuha. Payg'ambar alayhisolatu vassalam ishlarning eng yaxshisi, tadbirlarning eng go'zali o'rtaholligidir. Aynan shayximiz ana shu o'rtani bilardilar. O'rtalikni topgan edilar. Vaholanki u kishi yashagan, faoliyat yuritgan, ilmiy ijod qilgan zamonlarida o'zgarishlar ko'p bo'ldi. Qayta qurilish, qayta qurish davriga, keyin istiqloli dastlabki damlari, undan keyin o'sha vatanimiz mustaqillikka erishib hamma eshiklari, darvozalari ochilgandan keyin sof diniy ta'limotlar, xuddi bir derazani ochsangiz toza havo bilan birgalikda turli g'uborlar kirib kelgani kabi, turli yot oqimlarning ta'siri ham kirib kelgan davrlarda ham ular faoliyat yuritdilarda. Ana shunaqa damlarda ham bu kishi sobitlik bilan o'sha o'zimiz sof aqidamizni, o'zimizni mazhabimizni ta'limotlarda mo'tadilligini topib, ikki tomonni ham aytaylik o'sha o'tish davridagi holatlarda ham xalqimizni mana shu sof diniy ta'limotlarda mo'tadillikda saqlanib qolishlik holatiga erishdilar desak ham noto'g'ri bo'lmaydi. Nima deyishimiz mumkin? Albatta, Hazratni o'zlarini harakatlari beqiyos bo'lgan. O'zlarining g'ayratlari, shijoatlari, o'sha bir maqsadga intilishliklari va eng asosiysi tartib bilan shunga erishishlik kabi fazilatlari ko'p bo'lgan. Dinimiz ta'limotlarida farzandni hali dunyoga kelmasligidan oldin uni salohiyatli bir farzand bo'lishi uchun, mo'min qobil bir olim bo'lishligi uchun ota-ona hali farzand dunyoga kelmasligidan oldin taraddudni boshlaydi-ku. Va mana shu narsani o'zlari Baxtiyor oila degan kitoblarda buni yoritib ketganlar. O'sha islomga bag'ishlangan umr degan kitoblarni, u kishiga bag'ishlangan kitobni men o'sha chiqqan vaqtlarda bir o'qishlikda shunaqa bir kirishib, qiziqib, oxirigacha o'qib qo'yganman-da bir o'qishda. O'sha kitoblarda ularni oilalarini ma'lum bir ma'noda yoritilgan, haqiqatda padari buzurgvorlarni ham ko'p bilgan odamlardan eshitganman u kishining hayotlarini, ta'riflarini. Onai mehribonlari ham, ikkovlari ham shunaqa bir samimiy, pok, halol, diyonatli insonlar bo'lganliklari va farzandlariga o'sha halol luqma bilan boqqanliklari va farzandlarini ilm olishlik uchun hamma kerakli sharoitlarni yaratib berganliklari bugun ota-onalarga katta ibrat bo'lishi kerak. Har bir ota-ona farzandini kamolni ko'rishni xohlaydi. Har bir ota-ona farzandlari mana shu Hazratimizga o'xshagan olim bo'lishini xohlaydi. Fozil bo'lishini xohlaydi. Shunday bo'lgandan keyin ular o'zlari ham ana shu shayximizning ota-onalari kabi salohiyatga qarab, halol poklikka qarab, farzandni ta'lim tarbiyasiga shu daraja e'tibor qilishlari aynan mana shu zotlarning hayotlarini o'rganib, ibrat olishlikka arziydigan bir holat deb hisoblayman-da. Mana shularning natijasi o'laroq mana hozirga qadar bu ustozlarning qoldirib ketgan meroslari bugun rivojlanib ketgan mana shu ijtimoiy tarmoqlarda,
bugungi o'sha vositalar, internetlarda, Telegram deysizmi, uni Facebook deysizmi, YouTube'da deysizmi, alhamdulillahki har qanday mavzuga tayyorlab qo'yib ketganlar-da. Mana bugun qaysidir bir dolzarb masala paydo bo'lib qolib, mana shu masalani yechimi qanday bo'lar ekan degan savolingizga ham javobni tayyor qilib ketganlar. Alloh taolo ish qilib oxiratlarini obod qilsin, ruhlarini shod qilsin. Kimga qancha umr berishini Alloh biladi. Ammo bu zotlarga shunaqa bir barakali umrlar, asli asrlarga tatagulik Alloh bir umr berdi desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Albatta bu bir tomondan juda ham murakkab savol. Ikkinchi tomondan bu bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, o'sha xolislik kerak ekanda insonga. Xolislik, niyati to'g'riligi va samimiylik. Aynan mana shu hazratlarimizni biz hayotlaridan bilamiz. Ma'lum bir muddat o'sha xorijiy mamlakatlarda yurganlarida ham, o'sha joyda ilmiy ijod qilganlarida ham biror marta vatanimiz, xalqimiz to'g'risida bir salbiy fikr bildirmagan ekanlar. Biror marta. Mana shu narsani u kishining hayotlaridan biz bilamiz, eshitganmiz, o'rganganmiz. Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu vassalamni mana bugun butun dunyo tanib, bir zot bilan boshlangan dinimiz dunyoga taralib ketib, hozirgi kunda katta yirik olimlar agar Muhammad hayot bo'lganda edi, bugungi muammoimizni bir piyola choyni ustida hal qilib berardi degan e'tiroflarni eshityapmiz-ku. Ana bu hazratlarda ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni shunaqa bir sunnatlarga rioya qilib hayot kechirganlar bo'ladi. Al-ulama varathatul anbiya. Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir degan hadis sharifga munosib hayot kechirganlar deb o'ylayman. Innamal a'malu binniyati, va har bir amallar o'sha niyatga bog'liqdir degan hadisga muvofiq. Va likulli imrin ma nawa, har bir inson niyatiga muvofiq maqomga muyassar bo'ladi, niyatiga yarasha oladi degan hadislarga muvofiq u hazratimizning hayotlari shunaqa bir xolis yaxshilik bilan jamiyatga, elga, xalqqa, dinimizga, mo'min musulmonlarga bir manfaatimiz yetib qolsin degan maqsad bilan, shu fikr bilan hayot kechirganliklari natijasi o'laroq bugun o'zlari boqiy dunyoga rihlat qilgan bo'lsalar-da, lekin o'sha o'zlaridan qolgan ijobiy bir taassurot, ilmiy meros, sog'lom muhitning evaziga bugun hazratimizni nomlari abadiylashyapti. Hattoki davlat darajasida prezidentimizni o'zlari hazratimizni eslaganlarida juda ham katta ehtirom bilan eslaganliklarini biz oynai jahondan ko'rganmiz-ku. Va u kishining nomlariga bugun bir masjidni barpo qilib, nomlariga bir masjidni faoliyatini yo'liga qo'yilganligi ham ana shu yurtimizda olimlarga bo'lgan ehtiromni yaqqol namunasi bugun. Ilm shunaqa narsa ekanda. Shu yuqoridagi hadisda aytganimizdek, bu dunyoning izzati, oxiratning sharafi. Ana shu izzat o'zlari dunyoda o'tgan bo'lsalar-da, lekin o'sha qoldirilgan meroslari butun bugun insoniyat to'g'ri yo'lni topishga, sof islomiy ta'limotda bardavom bo'lishligida, ayniqsa bugun dinimizni niqob qilib yoshlarimizni yo'ldan urayotganlarga ham o'sha asosli ravishda o'sha ixtiloflar degan kitoblarni yoki vasatiya, o'rtahollik degan kitoblarni yaqqol uni dalil, hujjat qilib, asos qilib bugun qo'llanma sifatida qoldirib ketganlarki, shuning uchun nafaqat bugun O'zbekiston yoki o'zbek zamonlar, balki boshqa millat, boshqa din, hattoki boshqa mamlakat fuqarolari ham bugun hazratlarini o'sha qoldirgan meroslaridan foydalanib, sof islomiy ta'limot bo'yicha hayot kechirishlikka harakat qilyaptilar-da. Haqiqatda Samarqandda ham hazratimiz safdoshlari, Alloh rahmat qilsin, Mustafa Hoji domla bordilar. Keyin u joyda yaqin shogirdlardan Mulla Shodi domla bo'lardilar.
yana Sulton Murod Qori domla degan shogirdlari bo'lardi. Nurullaxon Eshonbobo degan shogirdlari bo'lardi. Alloh rahmat qilsin ularni hammalarini. Shulardan ham men Hazrat to'g'rilarida juda ko'p iliq fikrlarni eshitganman. O'sha talabalik damlarida, talaba bo'lsalar-da, lekin o'sha ustozlar kabi o'sha o'qiyotganlarga dars aytganliklari yoki nimanidir bir mukolama qilish kerak bo'lsa hech erinmasdan o'sha darsga yaqindan yordam berganliklari degan xotiralarni ko'p eslayman. Endi o'zim o'sha joyda faoliyat yuritayotgan, ya'ni 2014-yildan aytaylik Imom Buxoriy jome masjidi imom xatiblik vazifasida ham xizmat qilgan damlarimda shunda oltin silsila Sahihil Buxoriyni tarjimalari, ya'ni o'sha ma'nolarini sharhlashlik bilan oltin silsila asariga u kishi o'zi boshlagandilar, bosh bo'lib. Bir kuni ertalab bomdod namozidan keyin chiqib o'sha masjidning hovlisi, ikkita hovlidan iborat edi-da. Ichki hovlisi va tashqi hovlisi ham bor edi ziyoratgohni. O'sha tashqi hovlisining asosiy darvozasining oldida turganimizda, asosiy darvozasidan nari ko'cha tomondan kirib keladigan darvozasi o'rtasida bir 300 metr shunaqa masofa bor edi. O'rtada keyin bir favvora ham suv sochib turardi. Shu asosiy darvozasining oldida chiqib turibmiz endi bomdod namozidan keyin. Qarasak, o'sha 300 metr nariyoqdagi ko'chadan kirib keladigan darvozadan bir guruh kirib kelyapti. Bular kim ekan deb qarab tursam, o'zi endi odatda bomdod namozidan keyin vaqtli keladiganlar kam bo'ladi-da. Ziyoratchilar ham asosan o'sha kun chiqqandan keyin 8-9 lardan keyin kelishardi. Ammo bu jamoa ertaroq kelyapti. Kim ekan bu mehmonlar deb qarab turibman. Keyin Hazrat yurishlariga o'xshatib ketdim. Hazratlar kelishyaptimi? Hech kim xabar bergan, hech narsa deyilgan yo'q. O'zlari oddiy kirib kelishyapti. Keyin haqiqatan biz ham yaqinlashdik, ular ham bizga yaqinlashib kelishdi. Qarasak, Hazrat o'zlari boshchiliklarida o'sha ijodiy guruh bilan borgan ekanlar. Shunda Sahihil Buxoriyning o'sha adashmasam birinchi kitobi nashrga tayyor bo'lgan holatda borib Imom Buxoriy hazratlarining oldlarida o'shani bir ijoza olganday bo'lib, shu kitobdan bir nechta hadislarni o'qib, undan keyin o'sha hazratning boshlarida xatmonlarini bag'ishlab, Imom Buxoriy hazratning boshlarida xatmonlarini bag'ishlab, keyin peshin namoziga qadar shu joyda bo'lib, keyin o'sha masjidda peshin namozini ado etib, va o'sha joyda jamoatga mana shu yaxshilikni bir e'lon qilib, shu xayrli ishlariga bir duo olib qaytganlarida men ishtirok etib qolganman-da. O'sha Samarqand ahli u kishini juda yaxshi bir xotiralar bilan eslashadi. Chunki u kishi bevosita o'sha Samarqanddagi yaxshi tadbirlarda taklif qilinganlarning xonadonlariga uzoq yaqinligiga qaramasdan shu oqibat ko'rsatdi. O'sha joydagi elni bizni suhbatimizga ehtiyojlari bor ekanmi? Albatta u yoqqa boramiz deb borganlar. U uzoq qishloq bo'ladimi, tog'ning bag'ri bo'ladimi? Borib o'sha marosimda ishtirok etib, o'zlarini bir dolzarb o'sha joyga kerakli bo'lgan ma'ruzalari bilan ma'ruzalarni qilib, odamlarni bir hayotida ijobiy bir yaxshilik tomonga qarab o'zgarishliklari uchun yetarli darajada bir suhbatlarni qilib berib kelganlar. Shunaqa tadbirlarda ham biz hazratga hamrohlik qilgan edik. Va u kishini aytayapmanki, har bir xatti harakatida, har bir bosgan izida, har bir so'zlarida, munosabatlarida shunaqa kamtarlik, samimiyatlik, odamgarchilik, vatanparvarlik boringki, o'sha payg'ambar alayhisolatu vassalam hadislarida haqiqiy mo'min, haqiqiy musulmon, haqiqiy olimni qanday ta'riflagan bo'lsalar, hazratda shunaqa sifatlar bor edi. Alhamdulillahki bizning millatimiz hazratga o'xshagan allomalardan xoli bir millat emas. Allohga shukr. Mana biz xizmat yuzasidan ham, ba'zi bir muloqotlarda ham, boshqa aytaylik diyorlarni, ularning tarixlaridan ham ma'lum bir ma'noda xabarimiz bor-da. Endi avvalo hech qaysi bir diyorni, hech qaysi bir millatni kamsitmagan holatda aytishimiz mumkinki, alhamdulillah bizning zaminimizdan Allohga shukr o'sha birinchi Renessansda ham, ikkinchi uyg'onish davrida ham, mana hozir kunimizda ham Allohga shukrki, bizga
namuna bo'la oladigan zotlar borlar. Shonli tariximiz bor. Uzoq tariximiz bo'lsin, o'rta tariximiz bo'lsin, yaqin tariximiz bo'lsin. Endi bugungi kunimizni yoshlariga yaqin tariximizni namuna qiladigan bo'lsak, menimcha ta'siri kuchliroq bo'ladi. Aynan mana shu hazratimizni hayot yo'llarini o'rganib, ayniqsa ilmga bo'lgan ishtiyoqlarini o'sha kichkinaliklaridan maktabda birinchi boshlang'ich sinflardan tortib maktablardagi mavqelari yo'q, oliy ta'limga bo'lgan ishtiyoq, olim ta'limdagi davrlari, umuman mana shu ilm yo'lida qilgan hayot yo'llarini o'rganib, mana shundan ibrat olsa yoshlarimiz inshaalloh adashmaydilar va hayotlari shunaqa bir mazmunli, manfaatli, ikki dunyo saodatiga muyassar bo'ladigan bir hayot bo'ladi degan umidimiz bo'ladi inshaalloh. Hazratimizdan oladigan ibrat juda ko'p. U kishining odoblari, axloqlari, lekin hammasi ilmga asoslanadi. Inson o'sha ilmni, foydali ilmni chuqurroq egallasa, qolgan shoxlari, uni barglari shunga asoslanib ketaveradi. Yoshlarimizga tavsiyamiz shu. Ilmga harakat qilsinlar. Mana bugun diyorimizga yana ilm qaytdi-da. Ilm qaytdi bugun. Allohga shukr. Bugun ustozlarga bo'lgan ehtirom qaytdi. Bugun ilm egalariga bo'lgan xalqning, yurtning e'zozi qaytdi. Bugun ilm egalari hayotimizda o'zini munosib o'rnini topayapti. Imom Buxoriy hazratlarining o'sha iboralari, bu dunyoda ilmning o'zga najot yo'q degan iboralari bugun hayotimizda tatbiq etilyapti. Bugun ilmli yoshlar e'zozlanyapti va ilmli yoshlarimizga katta-katta imkoniyatlar ham berilyapti-ku. Zamonaviy ilm egalariga, mana texnologiya, IT, bilim, hammasi yoshlarimizga bizni hazratimizdan oladigan ibratlari shu bo'lish kerakki, hazratimizning ilmiy hayotlarini o'rganib, shunga qarab o'zlari bir namuna olsalar, dunyoviy ilm bo'lsin, maktabli ilm bo'lsin, hammasini chuqur egallaydigan bo'lsalar, inshaalloh menimcha juda yaxshi va to'g'ri yo'l bo'ladi.